Assalomu alaykum. Hududimiz hayotida sodir bo'layotgan ijtimoiy siyosiy xabarlar tafsiloti bilan efirda Hudud yangiliklar informatsion dasturi studiyada Malika Abdullayeva. Kuni kecha Nukus va Urganch garnizonlaridagi harbiy qismlar vakillari jangovar ruh, jamoaviy jipslik, akrobatik usullar, o't ochar va sovuq qurollardan mohirlik bilan foydalanishni ko'rgazmali qo'l jangi musobaqasida namoyish etishdi. Nukus va Urganch garnizonidagi harbiy qismlar vakillari jangovar ruh, jamoaviy jipslik, akrobatik usullar, o'tochar va sovuq qurollardan mohirlik bilan foydalanishni ko'rgazmali qo'l jangi musobaqasida namoyish etishdi. Harbiy xizmatchilarning jismoniy imkoniyatlarini yuksaltirish, armiya qo'l jangi va pichoq bilan jang qilish san'atini rivojlantirish, sportga keng jalb etish hamda sog'lom turmush tarziga odat qilish maqsadida Mudofaa vazirligi qo'shinlarida qo'l jangi ko'rgazmali musobaqa o'tkazilib kelinadi. Nukus garnizonidagi harbiy qism bazasida bo'lib o'tgan musobaqaning shimoli-g'arbiy harbiy okrug bosqichi jangovar shouga aylanib, kuchli raqobat, shiddat va matonat bilan kechdi. Uch bosqichda o'tkazilgan ushbu musobaqa harbiy jamoalarning jipsligini ta'minlab, hamjihatlikda harakat qilish, jamoalarda jangovar ruhni yuksaltirish, qurol bilan murakkab qo'l jangi elementlarini namoyish etish hamda bu sportni ommalashtirish kabi maqsadlarni o'z ichiga oladi. Maydonda birin-ketin musobaqalashgan 10 ga yaqin jamoalar jamoaviy jipslikni kuch, shijoat va mahoratni ko'rgazmali tarzda namoyish eta oldi. Ayniqsa akrobatik usullarda namoyish etilgan ko'rgazmalar, pichoq jangi va qurol bilan murakkab elementlar, dadil harakatlar hech kimni bee'tibor qoldirmadi. Ayniqsa bellashuvda yaqindagina saflarni to'ldirgan muddatli harbiy xizmatchilarning ko'rgazmali chiqishlari hay'at a'zolari va kuzatuvchilarda taassurotlar qoldirdi. Musobaqaning shaffofligi va adolatli kechishini ta'minlash maqsadida harbiy okrug qo'mondonligi tomonidan hay'at a'zolari tuzilib, unga har bir jamoaning xatti-harakatlari adolona baholab borildi. Bellashuv 2 yo'nalishda, ya'ni 20 kishidan iborat jamoa tarkibida va 2 nafardan iborat juftlik tarkibida olib borildi. Jamoaviy tarkibda ishtirokchilarning ko'rgazmali chiqishlari, maydonga kirib kelishi, tanlagan qo'shiq sifati, kiyim rusumi, aktyorlik mahorati ko'rgazmaga yaqinlik kiritgani, akrobatik usullardan foydalangani hamda oyoq va qo'l bilan berilgan zarbalarning samarali kabi mezonlar bo'yicha baholandi. Juftlik bahslarini baholashda 2 nafar harbiy xizmatchi qurolsiz va qurol bilan ko'rgazmali chiqishi hamda qo'l jangi usullarini namoyish etishi jangga yangilik yoki o'ziga xoslik kiritishni hamda akrobatik usullarni bajarishi kabi mezonlarga e'tibor qaratildi. Jamoalarning mashaqqatlarini bajarishda sinxron tarzda tez, aniq va to'xtovsiz bajarilishiga qarab ularga qo'yilgan ballar yuqorilab borildi. Ishtirokchilarning barcha namoyishkorona chiqishlarida har xil turdagi tirik jonzotlarga ozor beruvchi, harbiy xizmatchi joniga xavf tug'diruvchi amallardan foydalanilishi taqiqlanadi. Yakuniy natijalar bo'yicha Urganch garnizonidagi harbiy qism vakillari 1-chi o'rinda, Nukus garnizonidagi harbiy qismning 2 ta jamoasi 2-chi va 3-chi o'rinlarni qo'lga kiritdi. Faxrli o'rinlarga sazovor bo'lgan jamoalar kubok, faxriy yorliq va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandi. Bellashuvda g'oliblikni qo'lga kiritgan jamoa endilikda Mudofaa vazirligi miqyosida bo'lib o'tadigan musobaqaning final bosqichida harbiy okrug sharafini himoya qilish uchun yo'l oladi. Shimoliy g'arbiy harbiy okrug miqyosida o'tkazilgan qo'l jangi musobaqasida faxrli 1-chi o'rinni egalladik. 1-chi o'rinni egallash oson bo'lmadi. Raqiblar hammasi kuchli edi. Biz o'zimizga juda ko'p tajriba orttirdik. Raqiblarda o'zimizni kamchiliklarimizni ham ko'rib oldik. Musobaqa bizga oson kechmadi, lekin bizning tayyorgarlik ulardan ustun keldi. Bundan keyin ham biz harbiy qismimizni, harbiy okrugimizni sharafini himoya qilishga doimo tayyormiz. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilamiz. Ijtimoiy tarmoqlarda Zamin fondi vasiylik kengashi raisi Ziroatxon Mirziyoyeva nomidan soxta akkauntlar ochilib, xayriya va mukofot pullari tarqatilishi haqida yolg'on axborotlar tarqatilmoqda. Mazkur xabarlar haqiqatga mutlaqo to'g'ri kelmaydi va yurtdoshlarimizni bu kabi fake ma'lumotlarga ishonmaslikka chaqiramiz. Zamin fondi loyihalari haqida uning veb-saytida hamda ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalari orqali xabardor bo'lishingiz mumkin.
Xadima yurtimizga kuz mavsumi kirib keladi. Kuz qish mavsumida esa xonadonlarimizni isitish uchun issiqlik moslamalaridan ko'proq foydalanishni boshlaymiz. Aynan shuning uchun ham bugungi kunda Xorazm viloyatida aholini kuz qish mavsumida is gazdan zaharlanishning oldini olish bo'yicha profilaktik tadbirlar amalga oshirila boshlandi. Xorazm viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari tomonidan Chorshanba favqulodda vaziyatlar profilaktikasi kuni munosabati bilan viloyat bo'ylab barcha shahar va tumanlarda profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda. Xususan kuz-qish mavsumi oldidan ijtimoiy soha obyektlarida, korxona va tashkilotlarda aholi va hududlarni favqulodda vaziyatlardan va yong'inlardan muhofaza qilish, har bir fuqaroni bu boradagi bilim va ko'nikmalarini yanada oshirish maqsadida hududlarda kun-tun profilaktik tadbirlar amalga oshirilmoqda. Urganch va Yangiariq tumani favqulodda vaziyatlar bo'limlari xodimlari tomonidan tuman hududida joylashgan maktabgacha ta'lim tashkilotlarida, tibbiyot muassasalarida ishchi xodimlar bilan davra suhbatlari o'tkazildi. Davra suhbatlarida favqulodda vaziyatlarni oldini olish va bunday vaziyatlarda to'g'ri harakat qilish tartibi, yong'in xavfsizligini ta'minlash to'g'risida tushuntirish ishlari olib borildi hamda obyektlarning kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik holati o'rganilib, foydalanilayotgan maishiy propan gaz balonlarini belgilangan qoida va me'yorlarga muvofiq o'rnatish va ishlatish lozimligi ta'kidlanib, xavfsizlikni targ'ib qiluvchi eslatma va bukletlar tarqatildi. Bundan tashqari viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, hudud gaz, Xorazm gaz ta'minoti filiali va boshqa daxldor tashkilotlar xodimlari birgalikda Yangiariq tumanidagi mahallalarda uyma-uy yurib 70 dan ortiq aholi xonadonlarining kuz-qish mavsumiga tayyorgarliklari o'rganildi va fuqarolarimizga tushuntirish targ'ibot ishlari olib borildi. O'rganishlar davomida aholi xonadonlaridagi gaz plitalari, isitish pechlari hamda ularning dud bo'rinlari holati ko'zdan kechirilib, gaz plitalarida mavjud kamchiliklar hudud gaz ta'minoti xodimlari tomonidan joyida bartaraf qilinib, soha xodimlari tomonidan zaruriy tavsiyalar berildi. Bu kabi tadbirlar viloyat bo'ylab barcha shahar va tumanlarda davom ettirilmoqda. Bolalarning milliyligimizga bo'lgan hurmatini oshirish maqsadida Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi Qo'ng'iroq tumani bo'limi tomonidan tuman hududidagi Joyxun 2 bolalar yozgi oromgohida bolalar o'rtasida milliy o'yinlar doimiy tarzda o'tkazilib kelinmoqda. Hozirgi lavhamiz shu xususida. Mamlakatimiz prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonidan joriy yilning 25-may kuni qabul qilingan qaror ijrosini ta'minlash maqsadida Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi Qo'ng'iroq tuman bo'limi tomonidan tuman hududidagi oromgohlarda bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan Qo'ng'iroq tumani hududida joylashgan Jayxun 2 yozgi bolalar sog'lomlashtirish oromgohida Qoraqalpoq milliy etnos sport turlari va xalq o'yinlari bolalarga o'rgatildi. Milliy o'yinlardan hisoblangan Teppek, Au element, Du element, Ak terekpe, Kök terek, Arpa gurpe va Lanki, Arkan tartis kabi o'yin turlari bolalarda katta taassurot uyg'otib, barcha bolalar o'yinlarni maroq bilan o'ynashdi. Milliy o'yinlarni xalqimiz yosh avlod orasida keng targ'ib qilish, ularning milliyligimizga bo'lgan hurmatini oshishda katta ahamiyat kasb etadi albatta. Shu o'rinda aytib o'tish joizki, Qoraqalpoq milliy o'yinlari o'zining uzoq tarixiga ega bo'lib, ushbu o'yinlar bolalarda tezkorlik, chaqqonlik, epchilik va topqirlikni rivojlantiradi. Hozir zamonaviy texnologiyalar va kompyuter asrida yashar ekanmiz. Milliy o'yinlarimiz haqida bolalarga ma'lumotlar berib, ular bilan tanishtirib borish va amaliy tarzda ham ko'rsatib berish bolalarda milliy o'yinlarga bo'lgan qiziqishni oshirish bilan birga bu o'yinlarni saqlab qolishga xizmat qiladi. O'tkazilgan o'yinlarda faol ishtirok qilgan barcha bolalarga Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi Qo'ng'iroq tuman bo'limi tomonidan faxriy yorliqlar topshirildi. Hudud yangiliklari informatsion dasturidan o'rin olgan xabar va lavhalar hozircha ana shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. ETV telekanalida ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.